Assalomu alaykum, hurmatli Goskuter kanali a'zolari. Bugun sizlarga qisqacha video обзор, муравей larimiz narxi tushgan, o'sha скидка narxlarda sizlarga e'lon qilamiz. Xo'p, bir boshdan boshlayveramiz. Bu муравей imiz 1 tonnali, akkumulyatorlari 72 likdan 6 ta, motor miyalari. Miyasi 2000 vatli, e'tibor berasizlar, motori 1800 talik. Balonlari 5 ga 12, old tormozi простой. Oldi 6 ta farali, ko'rish mumkin. Buni narxi 1100 dollar. Vodiy bo'ylab доставка si bilan. Keyingi modelimiz tank balon, orqa baloni qalin balon, o'sha tank balondan bort размер lari 1.30 ga 1.80, 1 tonnalik. Buni borti balandidan ko'rish mumkin mana. Yonlarida тяга lari bor, kapalevlar, tepalar зонтик lari bor. Дворник lar ручной, mexanizm bas. Ручной, ko'rish mumkin. Audio sistemalar har bitta муравей imizda mavjud. Old tormozi простой. Buni narxi 1120 dollar доставка lar bilan. Keyingi modelimiz 1 tonnalik полукабина, 2025 dizayn, shunga ham e'tibor berasizlar. Ikkita farali, oldingi eski fasonlarda o'rtasida fara bo'ladi, bunda ikkita fara. Дворник lari mexanizmli, электронный. Bitta ключ bilan yoqib ishlataverasizlar. Xo'p, akkumulyatorlari 75 amperlikdan 6 ta, motor miyalari 2000 talik. Ko'rishlar mumkin. Buni narxi, xo'p, скидка da 1350 dollar sotardik. Hozirgi kunda buni 1280 dollar qilib qo'ydik доставка lar bilan. Keyingi modelimiz xuddi shu modelda 500 kiloligi, buni narxi 1200 dollar. Motor miyalari 58 likdan 6 ta, akkumulyatorlari 58 likdan 6 ta, motor miyalari 1,5 mingtalik, ko'rish mumkin. Har ikkala modelimizni olti tormozi жидкость li. Keyingi modelimiz kabinali variantimiz. Xo'p. Motor miyalari 1800 talik, akkumulyatorlari 58 likdan 6 ta, balonlari 5 ga 12, ko'rish mumkin. Ozroq shahrimizda tuman qarov bo'lgan, shunga e'tibor berasizlar. Mana salon ko'rinishi. Бежевый salonda juda chiroyli ishlangan. Ручной рычаг i, uzatmalar qutisi, пониженный рычаг lari mavjud. Bortda o'sha bitta печать bortdan, balon спица lari 5 talik, ko'rish mumkin. Buni narxi 1450 dollar доставка lar bilan. 1,5 ming dollar sotardik, narxini tushirib qo'yamiz. Xo'p. Keyingi modelimiz o'sha 3 g'ildirakli skuterlarimiz. Ikki xil образец da. Bularni yonlarida tentlari bor. Упаковка da bo'lgani uchun tentini ochib qo'ymaganmiz. Har ikkala modelimizda ham tenti bor. Bu modelimiz tenti bilan 700 800 dollar. Bu modelimiz tenti bilan 930 dollar chiqadi. Ko'rish mumkin. Akkumulyatorlari bunda 20 likdan 5 ta, 20 amperli akkumulyatordan 5 ta. Bu modelimizda 20 amperli akkumulyatordan 6 ta qo'yilgan. Narxi 920 ga 800 dollar. Keyingi modelimiz o'sha kabinali. Bu kabinali sal arzonroq variantda, ikki xil образец da mavjud. Ranglari серый hamda qora rangda. Balonlari 5 ga 12. Oldi морда lari, faralari 6 talik, tepadagi туманка lari регулировка bo'ladi, mana ko'rishlar mumkin. Xohlasangiz tepa past qilib bemalol ishlataverasizlar. Tom qismida bagajlari mavjud. Xo'p, bu modelimiz narxi 1420 dollardan. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Bemalol telefon qilaverasizlar. Akkumulyatorlari 68 likdan 6 ta. Motor miyalari 1800 talik. Komplektda hamma ehtiyot qismlari mavjud. Запаска balon, домкрат, balon ключ lari hammasi mavjud va mana bunday o'zini sertifikat qog'ozlari bilan. Bu modelimiz bo'lsa 5 kiloli modelimiz. Akkumulyatorlari 70 amperlikdan 6 ta, miya motorlari 1,5 mingtalik. Bu modelimizda ham запас balon, домкрат, hamma narsa mavjud. Narxi 1250 dollar. Buni ham faralari 6 talik. Tepada bagajlari bor, туманка lari. Bemalol telefon qilaverasizlar. O'zlaringga kerak modelda skrinshot qilib tashlasalaring, to'liq ma'lumotni beramiz. Xo'p. 250 kiloli modellarimiz, ko'rishlar mumkin. Ham пассажирный bo'ladi, ham грузовой hisobida ishlataverasizlar. Yonlarida eshikchalari mavjud. Xo'p, bu modelimizda 3 xil образец bor. Ko'rib turganlaringda mana 3 xil variantda sotuvda mavjud. Har uchalasini лобовой lari mavjud. Narxlari 800 dollardan. Bemalol telefon qilsalar, uchovini ham to'liq ma'lumotini beramiz. Keyingi modelimiz stakan model deyiladi, 200 kilolik. Ikki xil variantda. Old tormoz жидкость li, saka diskali, old tormozi простой, qora diska, простой diskada. Narxi 700 dollar. Ikkovini ham o'ziga yarasha farqlari bor. Telefon qilsalar ham farqlarini to'liq tushuntiramiz. Narxi 700 dollardan доставка lar bilan. Xo'p. Keyingi modelimiz o'sha hojizodalarimiz uchun qulay model. Mana yonlarida tentlari bor, ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli ishlangan. 3 xil drelli model. Xo'p. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Narxi 1030 dollar, bunisi ham 1030 dollar. Farqi, buni akkumulyatori 20 likdan 6 ta bo'lsa, buniki 20 likdan 32 likdan 5 ta. Bu простой diski, bu saka diski. Ko'rishingiz mumkin. Ranglari juda chiroyli. Bemalol telefon qilsangiz, ma'lumotini beramiz. Xo'p. Keyingi modellarimiz tank balonda usti ochig'i. Narxi 1050 dollar. 70 lik akkumulyatordan 6 ta, 1800 talik motor miyalar bilan jihozlangan. Запас balon, домкрат, hamma narsalar mavjud. Olti tormozi жидкость li. Bunga e'tibor berasizlar, bozorda buni olti tormozi простой ham sotuvda mavjud. O'shanga ehtiyot bo'lib qarab olaverasizlar. Narxi deyarli bir xil, lekin buniki olti tormozi жидкость li, простой bas. Xo'p, keyingi modelimiz o'sha chempion model Azboniki. Motor miyalari 2000 talik, akkumulyatorlari 75 likdan 6 ta. Narxi 1200 dollar, 1250 sotardik, 1200 dollar qilib qo'yganmiz. Bemalol telefon qilib ma'lumot so'raverasizlar. Olti tormoz жидкость ga e'tibor berasizlar. Keyingi modelimiz Revio 1 tonnali, borti balandidan. Xo'p, akkumulyatorlari 72 likdan 6 ta, motor miyalari miyasi 2000 talik, motori 1800 talik, audio sistemalari bor, oldi лобовой lari bor, hozir qo'ymaganmiz. Oldi лобовой lar sotuvda mavjud. Olti tormozlar жидкость li, 5 ga 12 balonlar bilan jihozlangan. Balonlari 5 ta boltli, ko'rishingiz mumkin. Shunisiga ham e'tibor berasizlar. Borti mana balandidan, standart bortdan baland turadi bular. Komplektda hamma narsasi mavjud. Buni narxi 1180 edi, 1150 dollar qilib qo'yganmiz. Bemalol telefon qilsangiz, shu narxlarda доставка lar bilan qilib beraveramiz. Toshkent hamda boshqa viloyatlarga kelishgan holda доставка lar bilan chiqartirib beramiz, hurmatli mijozlar. Bemalol pastda yozilgan nomerlarga telefon qilaverasizlar. Kelishtirib, chiroyli narxlarda qilib beramiz.